Kemaliddin degan birodarimiz, savol: insonning bosh qismiga so'ksa dindan chiqadimi? Rahmat, Alloh rozi bo'lsin, debdilar. Bu gap tarqabdi. Xo'p, Solixon domla nomi bilan bir domla borlar. Bu kishi o'sha bir kishini boshiga so'ksa dindan chiqadi degan fatvoni gapiribdilar. Bu fatvo bor kitoblarda. Insonning boshi Alloh subhanahu va taoloning o'zi tarafidan yaratilgan, jasadni farishtalarga buyurgan, shuning uchun insonni boshiga haqorat qilsa, kalima aytadigan og'ziga, tiliga nisbatan haqorat qilsa, og'ir gaplarni gapirsa dindan chiqadi, kofir bo'ladi degan gaplar fatvo kitoblarida bor. Lekin bu fatvolarni ma'nolarini u davrdagi odamlarga tushuntirilgan. Tushuntirib, mana bu vaziyatga ko'ra, mana shu holatga ko'ra so'kilsa dindan chiqadi deyilgan. Chunki bu narsalar jamiyatda ko'p zararlarga olib boryotganligi uchun bu masalalarga alohida e'tibor qaratilgan. Lekin tushuntirmasdan turib bu gaplarni ommalashtirib olishligini xatarlari bor. Odamlar bu masalalarni aytib qo'ygan, endi nima qilamiz? Yoki bu masalalarni qanday qilib yechim topamiz? Yechimi topilmasa kimga uchraymiz? Mana bu narsalarni biroz mulohazasini qilish kerak. Aslida bu joyda masalaning tagi, eng markazi iymonga tegishli mavzularda zikr qilinadi. Nabiy sallallohu alayhi vasallamdan sahih rivoyatda keladi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam aytadilarki, sabbul mu'min kufrun. Sabbul mu'min fisqun va qitaluhu kufrun deganlar. Mu'minni so'kish fisq, u bilan jang qilishlik kufr deganlar. Bu hadisni sharhida ulamolar aytadiki, so'kishda mu'minni nimasini so'kish? Mu'minni so'kish deyilyapti. Nimasini so'kish? Boshinimi, qo'linimi, a'zolarinimi yoki uning iymonini so'kishmi? Yoki uning ba'zi xulqini so'kishmi? Yoki uning kiyimini, ko'ylagini so'kishmi? Mana shunga o'xshagan ta'rifotlarni o'rganishgan, taftish qilishgan. Va umumiy xulosa shuki, mu'minni shaxsiy adovat bilan so'ksa fosiqlik bo'ladi. Nima qilib so'ksa ham, gunoh kabiralardan noto'g'ri ish, jazosi bor buni. Alloh taolo buni jazosini oladi tavba qilmasa. Lekin iymonini so'kmasa kufr bo'lmaydi. Iymonini so'kmasa. Qatl ham shu. Mu'minga nisbatan qurol ko'tarishlikni kufr deganda ulamolar iymoniga qarshi kufr qurol ko'tarish deb ta'riflashgan. Chunki iymoniga qarshi qurol ko'tarmasa uni kofir deydigan bo'lsak, oyati karimada kelgan ma'noni, javobini topolmay qolamiz. Alloh taolo Hujurot surasida marhamat qiladi. A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Wa in ta'ifatan minal mu'minina qutatalu fa aslihu baynahuma. Wa in ta'ifatan, agar ikki ta'ifa minal mu'minina, mu'minlardan bo'lgan ikki ta'ifa, iqtatalu, bir-birlariga qurol ko'tarib jang qilsalar, fa aslihu baynahuma dedi. Ikkalasini isloq qilib qo'yinglar. Mana bu o'rinda bir-biriga qurol ko'targan ikkita toifani Alloh Qur'oni Karimda mu'minlar deb nomladi. Va in toifatani minal mu'minina dedi. Mu'minlardan bo'lgan ikki toifa bular. Qurol ko'targan-ku, ha, mu'min deyapti Alloh taolo. Demak, hadisi sharifda bir-biriga qurol ko'targanlarni kufr deyapti Payg'ambar alayhissalom. Oyati karimada bir-biriga qurol ko'targanlarni mu'minlar deyapti. Qana qilib ularni jamlaymiz? Bir-biriga zidmi desa, yo'q. Hadis Qur'onga zid bo'lishi mumkin emas. Hadisda ko'zlangan ma'no mu'minning iymoniga qarshi, seni iymoningga qarshiman deb jang qilsa kofir bo'ladi. Ikkita mu'min o'zaro urushib ketsa, bular iymoni asosida urushmayapti. U ham mu'min, bu ham mu'min.
U ham mo'minligini tan oladi, bu ham mo'minligini tan oladi. O'rtada boshqa adovat bor. Bularni isloq qilib qo'yish kerak. Sen kofir bo'lding, sen kofir bo'lding deyilmaydi. Isloq qilishlikka harakat qiladi. Fa in bagat ihdahuma ala al-ukhra faqatilul lati tabghi hatta tafia ila amrillah. Agar ikkalasidan islohga harakat qilsangiz u bittasi yana jangni boshlaydigan bo'lsa, endi o'sha bog'iga qarshi qo'shilib siz ham jang qiling, uni to Allohning amriga qaytgunga qadar. Allohning amri nima? Isloq shu. Kelishgunga qadar deyapti. Shunqadar, shu qadar islomning isloh, ya'ni islomning sulh dini ekanligi to'g'risida shu qadar ma'lumotlar bor, hammasini berkitib islom urush dini, qatl dini deyatganlarga hayron lol qala o'tiribmiz shu kunlarda birodarlar. Xossatan yoshlar, ko'zingizni oching. Islom dinini urush dini, qital dini, jang dini qilib ko'rsatayotganlar mana bu oyatlarda ko'rsatilayotgan asl ma'nolarni yo bilishmaydi yoki berkitishyapti. Demak, yuqorida kelgan mo'minning iymonini so'ksa kofir bo'ladi. Shuning uchun iymon kalimasi insonning boshidan, ya'ni tilidan chiqadi. Shuning uchun boshiga so'ksa iymoniga aloqador bu degan ijtihodlarni qilishgan ulamolar, bu ijtihodlar fatvoga aloqador. O'shaning uchun bu masalalarni biroz taftish qilish kerak, yengil sathiy qarab gapirmaslik kerak. Albatta so'kmasin, bunday masalalarga murojaat qilmasin, lekin masalaning natijasi bu. Iymonni yomon ko'rish kufrga olib boradi. Iymonga qarshi jang qilish kufrga olib boradi. Shut the door.